Ha Bahtiyar. Nima ish qilyapsan bu yerda bitib o'tirasan? Baliq olyapman. Qanday baliq nima qaraydi bu yerda? Kecha bir tilla baliq ushladim. Ha. Zagran vada berib edi. Sho. Zagran. Zagran ak. Otana baliq avlosi bitta berib edi. Zagran kerak emasmi? Yo'q, Zagran endi xudo xolasi. Bar. Qarmoq bitma. Bir zagra vada berib tilla baliq ushladim. Chiqmayotir, bilmayman. Kechadan beri shu yerda emanmi lan? Bo'lmayotir mana. Suqa to'xtab bir nechta tushdim. Tajik pasport. Tajik beribdi. Aya, bu tilla baliq kidat qildi. Ya tajik ham yaxshi bo'ladi axi. Bo'ladi, ha. Kredit olishqa. Ha, kredit olasan, uchastka olasan. Yana pichib o'tiray, kim biladi, zagran bo'lib qolaman. Uchastka olaman. Uchastka olasan hali. Ne. Tojikiston. Yana bir 5-10 minut o'tirsak tushadi. Yo'q, yetishdi. Yetishdi. Yep, qanding duri ana. Tushdi. Ey, buna ye. Otlarim deb yozib berdi. Noqara. Ey, qanding duri, bola ekan u tilla baliq. Men gap tilla baliqda. Bo'ldi, bugunga ov shuncha. Bo'ldi, endi rasiga ketaman, bo'ldi.